Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan Lochinbek Abduhasimov. Bu darsda o'tgan 21-chi darsimizdagi ko'p qatlar ko'paytmasi mavzusini davomini, o'sha mavzuni davom ettiramiz. Demak, ayniyatlarga kelib to'xtagan edik. Ayniyatlarni isbotlash. Ayniyatni isbotlang degan o'sha tenglikning ikki tomonida aynan bir xil, bir-biriga teng bo'lgan ifodalar mavjud ekanligini isbotlang degan narsa. Bu misollar bizni 15-chi mavzuga tegishli misollar. Undan oldingi 21-chi darsdagi mana shu ko'p qatlar ko'paytmasi mavzusidagi misollar edi. Bu 15-chi mavzuning 24-chisidagi misollar. Ayniyatni isbotlang. Masalan, a ko'paytirilgan b minus b minus c. Demek ki A ko'paytirilgan B minus C teng minus A ko'paytirilgan C minus B. C minus B. Mana shu ayniyatni isbotlang deyapti. Ayniyatni isbotlashimiz uchun biz qavslarni ochib o'xshash hadlarni ixchamlashtiramiz. Tenglikni ikki tomonida ham birdan bajaramiz. Tenglikni chap tomondagi ifodani qavs ochadigan bo'lsak, AB minus AC bo'ladi. Teng bu tomondagi qavs ochadigan bo'lsak, minus AC plus AB bo'ladi. Mana ayniyatni o'sha ikki tomonda soddalashtirdik. Endi masalan hammasini bir tomonga yig'amiz. AB minus AC tenglikni bu tomoniga minus AC chap tomonga o'tadigan bo'lsa plus AC, AB chap tomonga o'tadigan bo'lsa minus AB teng bu tomonda hech narsa qolmadi, 0. Bu tomon tenglikning chap tomonidagi ifodalarni agar soddalashtiradigan bo'lsak, AB lar qisqarib ketadi. AB minus AB qisqarib ketdi. Minus AC plus AC bular ham qisqarib ketdi. Shunda 0 teng 0 ko'rinishiga keldi. Nol teng nol. Demak mana shu demak tenglikning ikki tomonida aynan bir xil narsa borligi mavjud aniqlangandan keyin, mavjud ekanligi aniqlangandan keyin ayniyat isbotlangan hisoblanadi. Xuddi shunday endi ayniyatlardan ishlab ko'ramiz. Birinchisini ishladik, uchinchisini ishlaymiz. X minus y a minus b. Xo'sh, x minus y A minus B teng Y minus X B minus A B minus A Çap tomondagini qavs ochib ko'paytiramiz. X nagi ko'paytirsak AX X ni B ga ko'paytirsak minus B ga ko'paytirsak minus BX minus Y nagi ko'paytirsak minus AY minus y'ni minus b ga ko'paytirsak plus b y teng y'ni b ga ko'paytirsak b y o'ng tomonga o'tdik y'ni b ga ko'paytirsak b y y'ni a ga minus a ga ko'paytirsak minus a y minus x'ni b ga ko'paytirsak minus b x minus x'ni minus a ga ko'paytiradigan bo'lsak plus a x Endi umuman olganda tenglikni bir tarafga yig'ish shart emas. Tenglikni ikki tomondan qisqartirib tashlasak ham bo'ladi. AX bilan AX tenglikni ikki tomondan qisqarib ketadi. Minus BX bilan minus BX qisqarib ketadi. Minus AY bilan minus AY qisqarib ketadi. BY bilan BY qisqarib ketadi. Shunda tenglikni ikki tomonda hech narsa qolmasdan, ya'ni o'sha bizni ayniyat isbotlangan holat 0 teng 0 ko'rinishiga keladi. Mana ayniyat isbotlandi. 0 teng 0. Hop, keyingi ayniyatimiz. Xo'sh, 5-chisida 2a minus 3b minus 3b minus 2a. Tak, 2a minus 3b teng minus 3b minus 2a.
K'sını açıp sadeleştirelim mesek. 10 tamanda yine 2A minus 3 bölücü dursun. Çap tamanda K'sını açıp diyemezsek. İşara sözgar minus 3 B plus 2A bölüldü. Tenit ilk tamanda aynen bir kılınarsa bölgeyim. Anık. 2A bölü 2A sarıp getirdi. Minus 3 bölü minus 3 bölü sarıp getirdi. Tenit ilk tamanda şunda 0 ten 0 kalırdı. Aynıyat ispatlandı. Yettincisini kuramız. 10a minus kas açamız minus yana kas açamız 5a plus 20 teng 5 ko'paytirilgan 3a plus 4 ekan. Hop. Kaslarını açıp demek soddalashtiramiz. 10a mana bu yerda qavs ochadigan bo'lsak, qavs oldida manfiy ishora bor. Mana bu manfiy ishorani plus qilib yuboradi. Shunda ikkinchi qavsni ochadigan bo'lsak, plus demak, qavslarni ochamiz. Minus 10, minus 10. Qavsdan keyin o'sha 2 ta minus plus bo'lib ketadi. Demak, plus 5a bo'ladi. Plus plus 5a plus 20 teng. Mana bu yerda 5 ni qasini ichiga ko'paytiramiz. 15a plus 20. Endi o'sha chap tomondagini ifodani soddalashtirib olamiz. 15a plus 20 teng 15a plus 20. Plus 20. Teng ikki tomondan o'sha bir xil ifodalar qisqarib ketib o'sha z 0 teng 0 holatiga kelyapti. Aynan isbotlandi. Hop, endi sal birmuncha murakkabroqlardan ko'ramiz. Murakkabroq deganimiz o'sha o'tilgan mavzuga taalluqli. Masalan, 19-chisi. X minus 3 X plus 7 tak, minus 13 var ekan, minus 13 x plus 8 x minus 4 minus 2. Hop, çap tomonni qarslarni ko'paytiramiz. X kvadrat plus 7x minus 3x minus 21 teng. To'g'ri, davom ham bor. Minus 13 bor. Teng. Yana x kvadrat. Minus 4x. Plus 8x. Minus 20. To'g'ri. Minus 32. Minus 2. Xo'sh, soddalashtiramiz ikki tomonni. X kvadrat. Plus 4x. Minus 34 minus 21 minus 13 bular qo'shilib minus 34 teng x kvadrat minus emas plus ekan minus 4x plus 8x plus 4x minus 34 bo'lyapti. Tenglikni ikki tomoni bir xil, aynan isbotlandi. Hop. Bu 20 demek 19-cisi edi. 23-cisini ko'ramiz. Sa minus 8. Sa plus 3. Sa plus 3. Teng. Sa kvadrat. Minus 5 sa. Minus 24. Tenglikni chap tomonini ifodalarini soddalashtiramiz. Demak, qavslarni ochamiz. S kvadrat minus 8s minus s kvadrat plus qolib ketdi, s'ni 3 ga ko'paytiramiz. Plus 3s minus 8s minus 24 teng s kvadrat yana. S kvadrat minus 5s minus 24
Çap tovanını sadeleştiren ifadelerini demek. S kvadrat. 3s plus, 3s minus 8s bu. Minus 5s buladı. Minus 24. Teng. S kvadrat minus 5s minus 24. Tenglikdeki iki tovanı bir xil. Ayniyat ispatlandı. Demek Usmanov toplamadagi o'sha 24-chi misoldagi ayniyatlar xuddi shu ko'rinishda ishlanadi. Qolgan davomidagi misollar bizni ko'rgan misollarimiz aynan ko'paytiruvchiga ajratish, ko'paytiruvchiga ajratish mavzulari misollari. Bizda endi 27-chisida isbotlang deb xuddi o'tgan mavzularimizda ko'rgan o'sha qanaqadir songa bo'linishini isbotlang degan misollarga o'xshagan. Demak, yana misollardan ko'ramiz masalan. 27 ni birinchisi. 7 ni 16-chi plus 7 ni 14-chisini 50 ga bo'lishni isbotlang debdi. Tak 7 ni 16-chisi 7 ning 16-chisi plus 7 ning 14-chisini 50 ga bo'lishni isbotlang debdi. Demak, 7 ni 14-chisini qaysidan tashqariga chiqaramiz. 7 ni 14-chisini qaysidan tashqariga chiqarsak, 7 ning 7 ning kvadrati plus 1 qolyapti. Qavs ichida. Mana endi qavs ichini hisoblaydigan bo'lsak, qavs tashqarisidagi 7 ning 14-chisi o'zi turaveradi. Qavs ichini hisoblaydigan bo'lsak, 7 ning kvadrati 49 plus 1. Ana endi qavs ichini hisoblab qo'yadigan bo'lsak, 7 ning 14-chisi ko'paytirilgan 50 bo'lyapti. Mana 50 ga karali ekanligi isbotlandi. 50 ga bo'linishi isbotlandi. Xo'sh. Qolgan mana bu 28-chi mavzudagi misollar ham xuddi shunday ishlanadi. Shu umumiy ko'paytiruvchi qaysidan tashqariga chiqarilib, qavs ichida hisoblansa o'zi qaysi songa bo'linishi ko'rinib qoladi. Qaysi songa karali ekanligi ko'rinib qoladi. 29-chida ifodaning qiymati o'zgaruvchi qiymatining qiymatiga bog'liq emas ekanligini isbotlang debdi. Bu yerda qavslarni ochib, o'xshash hallarni ixchamlashtiriladigan bo'lsa, A qatnashgan barcha o'sha noma'lum qatnashgan o'zgaruvchi qatnashgan barcha ifodalar qisqarib ketib, qanaqadir aynan bitta songa teng bo'lib qoladi. O'shani ko'rsatish kerak. Qavslar ochib, o'xshash hallar ixchamlashtirilsa, demak, A lar qisqarib ketar ekan. 30-chida ko'pqonni ko'paytiruvchiga ajratish. Xuddi boyagi ko'rganmiz 15-chidami yo 16-chisida ko'rgan misollarimizga o'xshagan misollar mana 16-chisida ekan. Ko'paytiruvchiga ajratish. Xuddi shunga o'xshagan misollar. O'ttiz birda ham ko'paytiruvchiga ajratish. 32-chida endi. 32-chida x kvadrat minus 10x plus 24 degan ifoda. Buni ko'paytiruvchiga ajratishimiz kerak. Buni ko'paytiruvchiga ajratish uchun bizga nima kerak bo'ladi? Demak, x kvadrat minus 10x plus 24. Keyin biz ko'paytiruvchiga ajratayotganda asosan o'sha 4 ta edi ko'p qatni, ya'ni soni, bir qatlar soni 4 ta edi. Biz endi bu yerda 3 ta. Uchalasidan umumiy ko'paytiruvchi chiqaramiz desak, umumiy ko'paytiruvchi yo'q. Lekin ko'paytiruvchiga ajratishimiz kerak. Buni ko'paytiruvchiga ajratish uchun 10 ni mana bunda yozib yuboramiz. X kvadrat minus masalan 4x minus 6x deb yozib olamiz. Plus 24. E'tibor bering, bizni 10x ni minus 10x ni alohida alohida minus 4x minus 6x deb alohida alohida yozib oldi. Agar qo'shadigan bo'lsak, yana minus 10x ni o'zi kelib chiqadi. Ana endi guruhlaymiz. X kvadrat minus 4x ni alohida. Mana bu minus 6x plus 24 dan minus ni qasdan tashqari chiqarib, 6x plus 24, to'g'ri 6x minus 24 deb alohida yozib olamiz.
6x minus 24 deb alohida yozaveradigan bo'lsak, nima holat yuzaga keladi? Endi o'sha umumiy ko'paytiruvchilardan qasdan tashqariga chiqaramiz. Birinchi qavsdan x qasdan tashqariga chiqadi. Birinchi qavsdan x ni qasdan tashqariga chiqarib yozadigan bo'lsak, x qavsida x minus 4 qoladi. İkinci qavsdan esa 6 ni qasdan tashqariga chiqarsak, 6 demek minus 6 qavs ichida yana x minus 4 teng. Endi x minus 4 ni qasdan tashqariga chiqaramiz. X minus 4 ni qasdan tashqariga chiqarsak, qavs ichida x minus 6 qolyapti. Mana misol umumiy ko'rinishi mana shu ko'rinishda. Mana umumiy ko'paytiruvchilarga, demak ko'paytiruvchiga ajratdi. Umumiy ko'paytiruvchimiz ko'paytiruvchiga ajratdi. Xuddi shunaqa ko'rinishdagi yana bitta misoldan ko'ramiz. X kvadrat minus 13x plus 40. X kvadrat minus 13x plus 40 teng. Demek 13 ni endi nima deb yoza olamiz degan savol. O'sha qayerdan olyapmiz o'sha 4 bilan 6 ni masalan? Yoki mana bu yerda 13 ni nima deb olishimiz mumkin? Buni e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa o'sha qo'yayotgan sonlarimiz mana 40 ni 40 bilan masalan umumiy ko'paytiruvchiga ajratish kerak. Ya'ni 40 ga bo'linish kerak. 40 ni bo'la olish kerak. Ya'ni 40 ni bo'luvchilardan masalan necha ko'paytiradigan bo'lsak 40 chiqadi degan savol. Masalan 4 ni 10 ko'paytirsak 40 chiqadi, lekin 4 bilan 10 ning yig'indisini 13 13 dan chiqara olmaymiz. Yoki 5 ni 8 ko'paytirsak 40 chiqadi, lekin 5 ni 8 qo'shadigan bo'lsak 13 chiqyapti. Demak 13 ni bunday yozib olamiz. Minus demak 5x minus 8x deb yozsak bo'ladi. Plus 40 teng. Endi o'sha ikkitasini guruhlab olamiz. X kvadrat minus 5x. Ikkinchisidan minusni qasdan tashqariga chiqarib 8x minus 40. Ana endi guruhlardan umumiy ko'paytiruvchi uchun qasdan tashqariga chiqarsak x minus 5 minus 8x minus 40 dan 8 ni chiqarsak x minus 5 qolyapti. Teng. X minus 5 ni qasdan tashqariga chiqarsak x minus 8 ko'rinishiga kelyapti mana. Ko'paytiruvchiga ajratdi. Xuddi shunaqa yana bittasini ko'ramiz. Masalan 5-inchisi x kvadrat plus x minus 12 teng. X ni endi biz nima deb yozamiz? Hozir x kvadrat o'zi yozilsin. X ni plus 4x minus 3x deb yozamiz. 4x dan 3x ayirsak x ni o'zi qoladi, to'g'rimi? Minus 12 yoziladi. Teng, ya'ni endi guruhlaymiz. X kvadrat plus 4x minus ni qasdan tashqariga chiqarib yozadigan bo'lsak 3x plus 12. Birinchi qavsdan x ni qasdan tashqariga chiqarib yozamiz. X plus 4. İkinci qavsdan 3 ni qasdan tashqariga chiqarib yozamiz. X plus 4 teng. X plus 4 ni qasdan tashqariga chiqarsak qavs ichida x minus 3 qolyapti. Mana ko'paytiruvchiga ajratdi. O'ttiz ikkinchidagi mavzuda xuddi shu ko'rinishda ishlanadi. Buni ishlab ko'rasizlar. 33-da ayniyatni isbotlang. Xuddi boyagi ayniyatimizga o'xshagan misollar, o'sha tenglik ikki tarafida bir xil, aynan bir xil ifodalar mavjudligini ko'rsatib bera olishimiz kerak. Demak, mustaqil ishlash uchun o'sha Usmonov to'plamidagi, Usmonovning masalalar to'plamidagi 15-chi mavzuning barcha misollaridan foydalanish mumkin. O'sha ko'p qatlar ko'paytmasi mavzusidagi barcha misollardan foydalanish mumkin.